Assalomu alaykum. Bu videoda biz Pyojung Kyoji kitobining 1-qismini 9-mavzusini, xo'p, lug'atlari, ikkita dialogi va ilgi testini tahlil qilamiz. Xo'p, boshladik. Mavzu 9-mavzu. Kajogi myot myon iyeyo degani oilangiz necha kishidan iborat. Kajok oila, kajok oila. Myot nechi nechta? Myon degani bu odamlarga nisbatan ta qo'shimchasi. Oilangiz nechta? Bu yerda 1-dialog teh va il. Lehan aytibdi Tuan Çin'in kajogi myot myon geyo. Tuan o ilangiz neçte, neç kişiden iborat dese. Tuan atyapki omoni hago, hayong hago, ço, se myon geyo. Onam, bilan, akam ve min, üç kişimiz se myon. Lehan Çin'in kajogi myot myon geyo. Lehan, sizning o ilangiz neç kişiden iborat, neçte dese. Lehan atyapki ne myon geyo. Tur kişimiz, turtamız, ço'nun, aboji hago, omoni hago, Yodong sengi suyu. Men, otam ve onam bilan singlim bor. Yodong seng singil. Şu joyda videonu pauza kılıp, mana sarı qog'ozdagini o'qib olishingiz kerak. Hop, devam etemiz. Hop, bu yerde ohvi, yani lug'atlar, kajuk, o ile mavzusu lug'atlar. Bu yerde mana itte degeni bor, itte. Opte degeni yok. Manta, manta ko'p, salda, salda yaşamoq. Çonun yodong sengi isoyo. Mende singlim bor. Çonun yodong sengi opsoyo. Mende singlim yok. Nunaga isoyo. Opam bor. Çonun kajogi manayo. Mene oilam köp. Yani oilam katte. Uri kajogun petinami sarayo. Bizning oilamiz Vietnam'da yaşaşadı. Yaşaydı. Salda yaşamok sarayo yaşaşadı. Haraboji buve. Haraboji. Yani bobo. Halmoni buve. Yani açaya. Aboji ota. Omoni one. Bu yerde indi. Xo'p, men ya'ni erkaklarga nisbatan mana bular, erkaklarga nisbatan. Hyong aka, Nuna opa, Na men, Puin rafiqa, Yodongseng singil, Namdongseng uka. Endi ayollarga nisbatan mana oppa aka, Onni opa, Na men, Nampyon eri ya'ni turmush o'rtog'i, Yodongseng singil, Namdongseng uka. Adil degani o'g'il farzand, Tal degani qiz farzand. Xo'p, bu yerda endi davom etamiz. Hop, indi tehva i, ikinci diyalog. Hop, tuan aytibdi ki, i sarami lihan shi yodong singeyo. Bu odam lihanning singlisi mi? Yani siz lihanning singlisi mi siz desa? Hop, neye macayo? Ha, doğru. Ha, şunaka. Che yodong singeyo. Mening singlim. Yodong singi çongmal yep boyo. Singlingiz juda chiroyli. Ekan, chigim myos sareyo. Hozir necha yoshda desa, simu sareyo. Simul. Degani 20 simul. Shuni qisqartmasi simul simu bo'ladi, ya'ni u 20 yoshda va tuan aytibdi, yodong sengin namja chinguga isyo. Xo'p, singlingizda erkak do'sti bormi desa, aniyo opso. Yo'q, yo'q deyapti. Shu joyda pauza qilib, mana u ikkita sariqligini o'qib olishingiz kerak. Va biz davom etamiz. Xo'p, endi ohvi i, ikkinchi lug'atlar, ya'ni vemo va songkyok. Vemo degani tashqi ko'rinish, va degani bilan. Tashqi ko'rinish bilan songkyok, xarakter, fe'l atvorga doir so'zlar. Bu yerda mana yeppida chiroyli, moshitda, moshitda xushbichim, ya'ni kelishgan chiroyli. Kiga kida degani bo'yi baland, kiga chakda bo'yi past. Nalshinhada ozg'in, oriq, tungtunghada degani semiz. Endi mana bu o'ng tarafdagi gaplar. Yodong senga chongmal yeb qo'yo. Mening singlim juda chiroyli degan tarjimasi ekan. Ya'ni singlim juda chiroyli. Che namja chinguga moshisu. Mening erkak do'stim kelishgan, ya'ni chiroyli. Che chinguni nongu sonsu yeyo. Mening do'stim basketbolchi, nongu basketbol sportchi degani sonsu. Kiga koyu uni bo'yi baland. I ayinin tasot sareyo. Bu bola 5 yosh, kiga chagoyu bo'yi past. Davomi. I yojanin kiga koyu. Bu ayolni bo'yi baland, kirigo nalshin heyo va u ozg'in. Hop, chonun chogim tungtung heyo. Men biroz semizman, meyil undongil heyo. Har kuni sport bilan shug'ullanaman. Endi mana bu lug'atlarni o'qiymiz. Chemi itta qiziqarli, chinjol hada mehribon, tuk tok tok hada bilimdon aqlli, havalbal hada, havalbal hada tetik harakatchan, yamjon hada, yamjon hada yuvosh bosiq, pujiron hada, pujiron hada mehnatsevar. Endi mana bu chap tarafdagi gaplarni o'qiymiz. Yong varul payo, kinoni ko'raman. Aju chemi soyo, juda qiziqarli. Kino ko'ryapman, juda qiziqarli. Supika shinin chinjoreyo. Supika degan odam mehribon, abojiril tovajoyo, otasiga yordam beradi. Ya haraboji ekan, ya'ni buvisiga, buvasiga. Che tongsengin tongtok toktok heyo. Mening ukam aqlli, bilimdon, suhagil chalheyo. Suhak matematika chalhada yaxshi bilmoq. Matematikani yaxshi biladi.
Çonun haval bal heyo men harakatçan man undongil çava heyo sportunu yaxş koraman. Kengisi tong sengin yamjon heyo ukam bosıq yani yuvoş çek ikgiril çava heyo kitop okuş ne yaxş koranı. Lihan şinin nace ireyo. Lihan kunduz payeti de işlaydı. Nat degeni kunduzu. Pame kong bu heyo tunda okuydu. Acu pujirin pujiron heyo. Cüde mehnat sevar. Pujiron ha da mehnat sevar tırışkok degeni. Hop devam etemiz. Hop. Şimdi bu yerde ilgisi var. İlgi. Hani ilgi. Buradan uç geçe resimini korup doğru cevap topayın. Hop bu yerde uç kişi var ekana. Hani tong sengi mana yo. Tong seng uka ku. Abojiga opsoyu ota yok. Halmoniga isoyu buve. Yani acha bor. Kajogi semyongu yo. Kajok o ile uç kişi. Şimdi cevap tort bolad mana. Cevap tort. Endi bunu boyu balan mana ope. Nunanın kiga koyu. Kiga kide boyu balan ve kiga koyu. Otur gizam uçakta. Opamda boyu balan. Nunanın hüseyi kayu. Opam firmaga boradı. Üçüncüsü Nunanın hanguge sarayı. Opam kariyada yaşaydı. Nuna hago hiyongi soyu. Opam bilan akam bor. Şunda cevap fakat bir. Üçüncüsü yodong sen bu singil bu çiroyli. Yodong senge opsoyu. Singilim yok. Yodong senge yep boyu. Singlim çiroyli, yepbede çiroyli, hozirgi zamonda yep boyu. Uchinchisi yodong sengi chibe opsoyu. Singlim uyda yo'q. To'rinchisi yodong sengi tumyongi yo'q. Singlim 2T. Shunda javob 2 bo'ladi. Endi 4 bilan 5da bo'sh joyga to'g'ri so'zni toping. Aytayaptiki yodong sengi isoyu. Singlingiz bormi deb javob bersa, anyo yo'q. Opsoyu bo'ladi, ya'ni mana anyo opsoyu. Isoyu deganga mana antonim shakl opsoyu bo'ladi. Yok bor demaydi mana bu isoy bu xato. Chagayo degani kichik, kichkina. Yok kichkina demaydi. Yep boyo chiroyli degani. 5-inchisi kajogi odi sarayo oilangiz qayerda yashaydi desa aboji bir nima omoninin otam bilan onam Filippinda sarayo. Filippin, Filippinda yashashadi. Ga degani bu gapning egasini ko'rsatuvchi qo'shimcha, ya'ni uli bilan tugasa ga qo'shadi. E degani ga yoki da qo'shimchasi. Eso da dan. Hop, hago degani bilan. Otam bilan onam Filippinda yashashadi. O'shanda 4 bo'ladi. Javob 4. Mana yerda javoblar ham turibdi. Xo'p, endi kengaytirilgan mashqlar. 1 bilan 2 da rasmni ko'rib topamiz. Ya'ni bu odam firmaga boradi. Onni ekan, ya'ni opam firmaga boradi. Hesey Kayo. O'sha to'g'ri. Ikkinchisi onnining Kyongchal Gwan Ieyo. U politsiyachi deyapti, xato. Onnining Hesey Iso, opam firmada bor. U endi ketyapti. Shuning uchun 3 xato va 4 onni hago yodong singi Iso. Opam bilan singlim bor. İkincisi bu hop olmanı yeyapti. Yeyapti ha. Yemok degani mok demani. Sagvaril mokko isimlidi. Olmanı yeyapman. Shunda javob 2 bo'ladi. Mana sagvaril olmanı kakko isimda. Kakta degani hop kesmoq, qisqartirmoq, kamaytirmoq ma'nosiga keladi. Bu bo'lmaydi. 3. Sagvaril sago isimda. Sada degani sotib olmoq. Olmanı sotib olyapman. 4-inchisi sagvaril shitko isimda. Shitta degani shitta. Yuvmoq ma'nosiga keladi. Şunda cevap fakat 2 bo'ladi. 2. Hop. Endi 3 bilan 4 da bo'sh joyga to'g'ri so'z topamiz. Bu yerda savol yo'q, javob da mana. Anyo opsoyu. Yo'q, yo'q deyapti. Mana nuna yeyo. Bu opani miosareyo nechiyoshsiz nunaga isoyo. Opangiz bormi? Mana bu so'roq belgisi mana bu yerda turibdi mana. Opangiz bormi desa anyo opsoyu deyapti. Javob 3 bo'ladi. Kajogi miotmyonga yeyo. Oilangiz nechi kishi desa bu yerda to'g'ri javob yo'q. Yani most tushmaydi javobi. Shunda javob 3. 4-inchisi Supika shinin surushi hago kachi sarayo. Supika suru bilan birga yashaysizmi desa, anyo yo'q. Surushinin suru chigib hozir kisuksa e sarayo, yotoqxonada yashaydi. E degani ga yoki da. Shunda javob 2 bo'ladi mana. Ka degani o'sha gapning egasini ko'rsatish qo'shimcha, nin degani tanishtirish uchun ishlatiladi. Mana hago degani bilan. U tushmaydi. Shunda faqat 2. 2. Endi pastda mana javoblari ham bor. Shu bilan tugadi.